Assalomu alaykum, jigarlar, nima gap? Oldingi aktivim qani meni? Bitta video qo'ysam 5 mingta, 6 mingta odam ko'rardi-ku. Bekingni aktivi qani? O'sha mashhur Bekingni aktivi qani? Mayli, kripton kanal ochib yurityapman. Kriptonni aktivi qani oldinlari qo'ygan videolarim? Kommentariyalarda полный поддержка ketardi. От души jigar, layk bosdim, obuna bo'ldim degan kommentariyalar, omad tilashlar, поддержка daman jigar degan odamlar qani? Hozir barisi negativ bo'lib ketyapti. Hattoki negativlarni ham topib bo'lmayapti. Hech kim kommentariy yozmayapti, layk bosmayapti. Qani o'shalar? Menga topib beringlar. Nimaga bunaqa bo'lyapti? Menga alam qilyapti bu narsalar. Men mehnat qilyapman, lekin hech qanaqa layk, kommentariya, obunalar yo'q-ku. O'sha damlarni sog'indim. Portlatamiz, давай deb, jigarlar.